Ovozim eshitilyaptimi? Eshitilyapti. Eshitilyapti. Rahmat. Boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Toshkent shahar Sharoit Plus nogironlar jamoat birlashmasi va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligi hamkorligida bo'lib o'tayotgan turkum podkastlarimizni navbatdagi soni bilanmiz va bugungi mavzuyimiz O'zbekistonda yashovchi nogironligi bo'lgan shaxslarni ommaviy sportga jalb qilishda qanday imkoniyatlar mavjud? Mana shu savolga atroflicha bugun birgalikda javob qidiramiz. Spikerlarimiz Ijtimoiy himoya milliy agentligi nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilish ishlarini muvofiqlashtirish bo'limi boshlig'i Farhod aka Rasulov va Adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi ijrochi direktori Mursaqulov Anvar aka bugun bizda spiker sifatida ishtirok etishyapti. Assalomu alaykum, hurmatli spikerlar. Assalomu alaykum, Ulug'bek aka. Rahmat kattakon, vaqt ajratganingiz uchun. Anchagina yangiliklar to'planib qolibdi. Mana shu podkastga tayyorgarlik ko'rish jarayonida ko'plab yangiliklarni ko'rib chiqdik va mana shu kunlarda ham sportga bag'ishlangan bir qancha o'sha tadbirlar o'tayotganini kuzatib boryapmiz. Mana shu yangiliklarni umumiy bir tasniflab olsak, ya'ni bugungi kunda o'sha Ijtimoiy himoya milliy agentligi vakolatiga nogironligi bo'lgan shaxslarni yanada baxtliroq hayot kechirishi uchun ko'plab vazifalar topshirilgan. Shulardan yana biri ularni sportga ommaviy jalb qilish ishlari ham mana shuni turkumida. Mana shu ommaviy sportga jalb qilish ishlarini muvofiqlashtirish bo'limi va adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi degan jumlalarni eshitganda ko'pchilikda savol tug'ilyapti. Nahotki Ijtimoiy himoya milliy agentligida sport bilan bog'liq bo'lim bor va adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi tashkil qilindi. Mana shu yangiliklar haqida biroz o'rtoqlashsak. Farhod aka, marhamat. Assalomu alaykum, Ulug'bek aka. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Ruxsat bersangizlar, bugun ikkiga bo'lib gapirsak, chunki bu alohida ikkita mavzu, alohida ikkita masala. Bu qanday? Demak, haqiqatda agentligimizda nogiron bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilish, muvofiqlashtirish bo'limi tashkil etildi. Bundan tashqari, Adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi ham o'z faoliyatini olib boryapti. Demak, nogiron bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilish bo'yicha agentlik tomonidan olib borilayotgan ishlar, yaratilayotgan shart-sharoitlar bo'yicha men o'zim gapirsam, sport turlari, ommaviy sport tadbirlari, sport vazirligining sport reyestriga kiritilgan yangi sport turlari va bu sport musobaqalari bilan bog'liq barcha mavzularni Anvar aka Aliyevich gapirsalar, ruxsat bersangiz, hurmatli spiker. Hozir so'zni men Anvar akaga bersam, chunki bu kishi hozir ommaviy sport, besh tashabbus, marafon shu bilan bog'liq, adaptiv assotsiatsiyasi bilan bog'liq juda ko'p savollarni ochiqlab beradilar, olib borilayotgan ishlar. Bu kishi tajribali mutaxassis, ko'p yillar xalq ta'limida, sport sohasida, undan tashqari Paralimpiya qo'mitasida faoliyat olib borib yaxshi natijalarga erishganlar. Ulug'bek aka, ruxsatingiz bilan Anvar aka boshlab bersalar, men davom etaman. Marhamat, Anvar aka, xush kelibsiz bizning podkastimizga. Assalomu alaykum. Demak, adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi bu o'zi qanday tashkilot, qanday tuzilma, qanday vujudga keldi bu tuzilma? Bizning tinglovchilarimiz tasavvurga ega bo'lishlari uchun mana shu tashkilot haqida umumiy jihatlar haqida ma'lumot bersangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli spiker, hurmatli bugungi podkast uchrashuvimiz qatnashchilari. Avvalambor o'zim nomidan, butun jamoamiz nomidan
o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda yaxshi mavzu va bugungi kundagi eng dolzarb davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan mavzu, ya'ni nogironlar sporti masalasi. O'zi umuman nogironlar sporti deganda yaqingacha ko'z oldimizga paralimpiya harakati, ya'ni paralimpiya sporti kelardi. Chunki so'nggi yillarda umuman paralimpiyachi sportchilarimizni qo'lga kiritayotgan yutuqlari va o'tgan yilgi 2024-yilda Parij o'yinlarida O'zbekiston paralimpiya delegatsiyasini qo'lga kiritilgan yutuqlar va 270 ga yaqin davlatlar orasida 13-o'rinni qo'lga kiritgani bu juda katta yutuq bo'ldi va aynan paralimpiya sportini rivojlantirishga mamlakatimizda juda katta turtki bo'ldi deb o'ylayman. Aynan nogironlar sporti bilan bog'liq yig'ilishga tayyorgarlik ko'rish jarayonida, ya'ni 2024-yil shu 20-fevralda hurmatli prezidentimiz tomonidan yig'ilishga tayyorgarlik ko'rish jarayonida paralimpiya sporti shunaqaki, ya'ni barcha nogironligi belgilangan shaxslar qamrab olinmaydi. Chunki Xalqaro paralimpiya qo'mitasi tomonidan ayrim kasallik nuqsonlari, ya'ni cheklangan. Masalan, nanizm kasalligi, ya'ni kalta bo'ylik paralimpiya sport turlari tarkibiga kiradi. Qo'l amputatsiyasi, oyoq amputatsiyasi, ko'z bilan bog'liq, ya'ni zaif ko'ruvchi, ko'zi ojiz kasallik turlarini qamrab oladi o'z ichiga va tayanch harakat shikastlangan DTP va aqli rivojlanishda kechikish bo'lgan yengil turdagi kasallik nuqsonlarini aynan paralimpiya sport turlari o'z tarkibiga qamrab olgan. Endi shu o'rinda haqiqatda bir savol tug'ildiki, nega aynan paralimpiya sportida ayrim nogironligi bo'lgan shaxslarimiz sport bilan shug'ullanishga qamrab olinadi-yu, boshqa sport nogironligi bo'lgan kasallik nuqsonlari sportga jalb qilish bo'yicha hech qanday bir chora-tadbirlar belgilanmagan degan masala ilgari surildi. Va shu masala hurmatli prezidentimiz tomonidan shu yig'ilishda aynan shu masalaga diqqat e'tibor qaratdilarki, ya'ni barcha turdagi nogironligi bo'lgan shaxsi bugungi kunda to'laqonli jamiyatning bir a'zosi sifatida sport bilan shug'ullanishga 100% haqqi bor degan tashabbus ilgari surilib, ya'ni adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi umuman faoliyatimizga kirib keldi. Umuman adaptiv tushunchasi ko'pchilik mana joylarda targ'ibot tashviqot ishlarini amalga oshirayotganimizda, ya'ni moslashuvchanlik, moslashtirilgan, ya'ni har qanday kasallik nuqsoniga o'zini o'sha jismoniy holatidan kelib chiqib, o'ziga mos bo'lgan sport turlarini xohlagan tarzda shug'ullanish imkoniyatiga ega degan tushunchani bildiradi va shu ma'noda, ya'ni adaptiv sport turi kundalik termin faoliyatimizga kirib keldi va shuni inobatga olib adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi tashkil etildi va shu assotsiatsiyani tarkibiga, ya'ni bugungi kunda shu kunga qadar 4 ta harakat, ya'ni paralimpiya harakati, bu borada O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi faoliyat yuritib kelyapti. Surdo olimpiya, O'zbekiston Kallar sport federatsiyasi shu kunga qadar faoliyat yuritib kelayotgan. Maxsus olimpiada sport birlashmasi bor va 4-si ko'zi ojizlar sport federatsiyasi. Mazkur 4 ta harakatni birlashtiruvchi yagona yaxlit tizim yaratildiki, ya'ni shuni hammasi, barcha harakatlar shu adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi tarkibiga kiritildi. Endi shu bilan birgalikda ilgari O'zbekiston Milliy paralimpiya qo'mitasi huzurida faoliyat yuritib kelayotgan paralimpiya sport turlari bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash instituti ham o'z-o'zidan adaptiv sport turlari bo'yicha institut nomiga, maqomiga ega bo'ldi. Va sport turlariga mana ko'pchilik, hattoki shu sport sohasida ancha yil tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarimiz ham qanday u adaptiv sport turlari bir bugungi kundagi amaldagi sport turlaridan umuman farq qilmaydi. Ya'ni paralimpiya sport turlari o'z tarkibiga masalan 22 ta yozgi va 6 ta qishki sport turlarini, ya'ni har bitta sport turini boshida para taekvondo, para dzyudo, para suzish degan bir ibora bilan talqin qilinsa, surdo olimpiya sport turlarida xuddi shunaqa taekvondo, suzish, karate va boshqa sport turlari bilan ham nomlanadi. Faqatgina ularni mutaxassislari shu 1 oylik, ya'ni amaldagi bugungi kundagi sog'lomlar bilan ishlaydigan sport mutaxassislarimiz 1 oylik malaka oshirish va qayta tayyorlash o'quv kurslaridan o'tgandan va tegishli malaka toifaga ega bo'lib malaka sertifikatini qo'lga kiritgandan keyingina joylardagi shu sport ta'lim muassasalarida bemalol mazkur surdo olimpiya, ya'ni kallar o'rtasida, shu bilan birgalikda ko'zi ojizlar va shu aqli zaiflar o'rtasida turli xil adaptiv sport guruhlarini, ya'ni moslashtirilgan sport guruhlarini tashkil qilib faoliyatlarini yuritishlari mumkin. Bu borada mazkur qaror bilan yil so'ngiga kelib, hurmatli prezidentimizning tashabbuslari bilan aynan
389-sonli, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak, 2024-yil 8-noyabrda 389-sonli qaror qabul qilindi, ya'ni nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilish orqali jismoniy reabilitatsiya qilish tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror qabul qilindi va mazkur qaror asosida assotsiatsiyaning to'liq faoliyati, aniq oldidagi vazifalari belgilab berildi. Haqiqatan ham bugungi kunda mana so'nggi 3 yil davomida yurtimizda aynan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzurida Ijtimoiy himoya milliy agentligini tashkil etilishi va bu borada agentlik vakolatiga aynan shu nogironligi bo'lgan shaxslarni, aholimizni to'liq nima deydi, oldiga qo'yilgan vazifalarni va shu jamiyatda o'z o'rnini topish uchun barcha mavjud imkoniyatlarni yaratib berish maqsadida, shu jumladan sportga jalb qilish borasida ham agentlik zimmasiga bir qancha vazifalar belgilab berilgan. Bu o'z-o'zidan ma'lumki, faoliyatimiz to'g'ridan to'g'ri bevosita Ijtimoiy himoya milliy agentligi faoliyati bilan chambarchas bog'liq. Endi bugungi kunda mana o'tgan yil noyabrda qabul qilingan qaror bo'lsa, mana 6 oy bo'ldi, 6 oyga yaqinlashdi. Bevosita biz Ijtimoiy himoya milliy agentligi bilan birgalikda, hurmatli Farhod akam o'tirib turib, shu agentlikda mas'ul sport bo'limining rahbarlari bevosita hamkorlikda oldimizga qo'yilgan vazifani birgalikda bajarib kelyapmiz. Bajarishda to'g'ri bugungi kunda turli xil oldimizda turgan shu sohani ichiga kirgan sari turli xil muammolar, mavjud joylardagi sharoitlar, infratuzilmani yaratilganligi yoki nogironligi bo'lgan shaxslar uchun qulay sharoitlar yaratilmagan holatlarni kuzatishimiz mumkin. Mana joylarda, hududlarda, tuman shaharlarda, shu chekka olis qishloqlarda ham bo'lib, shu nogironligi bo'lgan shaxslar bilan bevosita uchrashib yoki bo'lmasa sportga jalb qilingan fuqarolarimiz bilan turli bir suhbatlar uyushtiryapmiz. Albatta, juda ko'p hali oldinda qiladigan vazifalarimiz, ishlarimiz ko'pligini bildiradi. Endi birinchi navbatda oldimizga birgalikda biz bu ishlarni juda ham yuqori darajada tashkillashtirishga erishamiz. Bevosita mana assotsiatsiya deyapmiz va bir qancha o'sha sport sohasidagi fuqarolik jamiyat vakillarini tarkibida birlashtirganligi bu juda ham yaxshi deb o'ylayman. Anvar aka, kattakon rahmat assotsiatsiya haqidagi o'sha tashkiliy ma'lumotlarni berib o'tdingiz. Endi bevosita kelinglar, alohida masalalarni ko'rib chiqamiz. O'sha O'zbekistonda nogironlik bo'lgan shaxslarni ommaviy sportga jalb qilish ishlari haqiqatdan ham jadallashib qolgan. Mana o'zimda ham nogironlik bor, o'zim guvohman. Mani uyimga kelishdi va qaysi sport turlari bilan qiziqishim, shug'ullanishim to'g'risida mani o'zimdan masalan ma'lumotlar olishdi. Endi bu ish, hozir aytaman, taxminan yanvar-fevral oylarida bo'layotgan ishni aytyapman. Umuman mana inson markazlari tashkillashtirildi va inson markazlari orqali nogironlik bo'lgan shaxslar sport bilan shug'ullanish uchun yo'llanma olish imkoniyatlari ochildi. Bu yo'llanmani olish uchun qaysi bosqichlardan o'tishim kerak? Masalan, men yokida bir nogironligi bo'lgan boshqa yurtdoshimiz qaysi parametrlarga javob berish kerak? Yokida o'sha ijtimoiy xodim kelib o'sha ariza topshirib beradimi? Mana shu protsesslar to'g'risida. Farhod aka, menimcha sizdan. Rahmat, juda ham o'rinli savol bo'ldi. Ko'pchilikni qiynab kelayotgan savol. Agentlikning oldida juda bir muhim yo'nalish belgilab olingan. Barchangiz bilasiz, agentlikning asosiy siyosatidan bittasi inklyuziv jamiyat yaratish. Biz sport sohasida ham xuddi shunaqa qilyapmiz. Inklyuziyani ta'minlash. Xabaringiz bor, 13 fevral kuni muhtaram prezidentimiz raisligida o'tgan yig'ilishda shaxsan o'zlari aytdilar, sog'lom sportchilar bilan nogiron bo'lgan shaxslar sport bo'yicha shug'ullanganda birga mashg'ulotlarni olib borish bo'yicha ham ta'kidladilar. Bu inklyuziv jamiyatni men o'ylayman asosiy muhim jihatlaridan biri. Endi sport sohasiga keladigan bo'lsak, shu kunga qadar TEK deymiz, tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasi tomonidan yo'llanma
tasdiqlanganda san sportga borishing mumkin yoki borishing mumkin emas. Endi bu ham nima uchun qilingan degan savolga bersak, bu sportga bo'lgan to'siq bo'lmagan. Chunki bu qandaydir bir marketing bo'lgan. Sababi bilamiz, barcha nogironligi bo'lgan shaxslar o'sha komissiyadan o'tishadi. Keyin ular o'tgandan keyin sani kasallik toifang, demak kasalliging nimaga to'g'ri keladi? Paralimpiya sport turiga to'g'ri keladi, borishing mumkin desa, birinchidan u demak motivatsiya bo'lgan o'sha shaxsga. Ikkinchidan ma'lumot bo'lgan. Biz agentlikni bir yo'nalish sifatida sportni ochadigan vaqtimizda shunday hisobladikki, har bir shaxs o'zi biladi, o'zini jismoniy holatiniki sport bilan shug'ullana oladimi yoki yo'qmi. Hech kimning haqqi yo'q, sen sport bilan shug'ullanishing mumkin emas deyishga. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib turib, biz nogironlik bo'lgan shaxslarni keladi, xohish istagiga qarab turib biz sportga yo'llanma beramiz. Biz sen sportga borishing mumkin yoki borishing mumkin emas. Lekin demak, xalqaro kasalliklar tasnifini hozir biz sport turlariga bog'lab chiqdik. Demak, qaysi kasallik turiga qarab turib qaysi sport to'g'ri keladi? Bu tavsiyaviy xarakter. Aytaylik, Ulug'bek aka, meni oldimga keldingiz, men inson markazini operatoriman. Men aytaman sizga, Ulug'bek aka, aytaylik, Mirzo Ulug'bek tumanida adaptiv sport bo'yicha 3 ta guruh bor. Shaxmat bor, demak, dzyudo bor, siz shug'ullanishingiz bo'lgan, showdown bor. Qaysi biriga borasiz? Yoki men aytaman, sizni demak, TEKdagi xulosangiz bilan kasallik varaqasi, kasallik tarixi TEK xulosasi bilan MKBON xalqaro kasalliklar tasnifi bir-biriga solishtirilganda sizga masalan aytaylik, suzish tavsiya etilmayapti degan, men sizga tavsiyaviy xarakterdagi maslahatni beraman. Demak, bu qanday amalga oshiriladi? Yo'llanma berish. Siz inson markaziga kelasiz, o'zingizning rayoningizda bor sport turini birinchi taklif etishadi. Sababi sizga o'sha yaqinligi uchun. Siz aytaylik, showdownga qiziqasiz, Mirzo Ulug'bekda showdown yo'q. Yunusobodda bor. Yunusobodga beradi. Demoqchimanki, yo'llanma berish uchun hozir bizda cheklovlar mavjud emas. Lekin shuni unutmaslik kerak, qarshi ko'rsatmalar bor. Masalan, aytaylik, suzish mumkin bo'lmagan qarshi ko'rsatmalar. Shunaqa ular bor, bular undan istisno. Lekin nogironlik bo'lgan shaxs sport bilan shug'ullanaman desa, inson markazi tomonidan mavjud sport turlariga yo'llanma beriladi. Agar unga yaqin hududda o'sha sport turi mavjud bo'lmasa, undan ariza olib qolinadidagi u ожидание rejimida bo'ladi. Agarda o'zini hududida yoki qo'shni hududda demak guruh shakllansa, sport guruhi ochilsa, unga biz SMS xabar boradigan tizimni hozir yaratyapmiz. Demak, Ulug'bek aka, siz kelishingiz mumkin Mirzo Ulug'bek tumaniga, siz shug'ullanishni istagan sport turi ochildi degan ma'noda. Tushunarli. Farhod aka, mana kichkinagina bitta oydinlashtiruvchi savol. Mana BSMlar deydi, bolalar sport maktablari bor har bitta tumanda. Va mana shu umuman yoshlarni sportga misol uchun jalb qilayotganda, ularni yashayotgan hududiga qarabgina faqat qabul qilish bor edi, men bilgan vaqtlarda. Bu nogironlik bo'lgan shaxslarni jalb qilayotganda, demak, o'sha tumandan qat'iy nazar o'zi rozi bo'lsa, misol uchun boshqa tumanga borib o'sha sport turi bilan shug'ullanishga ixtiyor bildirgan bo'lsa, bemalol o'sha yo'llanma bilan borishi mumkin bo'lyapti, shundaymi? Buni endi bir ajratib olishimiz kerak, aka, qarang. Sport bilan shug'ullanish ikki xil bor-da, mana bolalar, o'smirlar sport maktabi bor. U yerda shunaqa bor, yotib o'qish mumkin. Lekin ikkinchi narsa bor, sport guruhi deymiz. Haftada 3 marta 1 soatdan 2 soatdan oshmagandan borib shug'ullanib keladi. Biz aytamizku, karatega trenirovkaga boryapman, xalqda oddiy tilida-da. Biz shuni ajratib olishimiz kerakki, bizdagi sport guruhi u yerda yotib o'qilmaydi. Sport guruhi tashkil etiladi, haftada 3 marta demak borish mumkin bitta sport turiga. Chunki tibbiyot ham, sport sohasi ham yo'l bermayapti. Bitta nogironlik bo'lgan shaxs bir vaqtda 2 va undan ortiq sport turiga borishga. Shuning uchun ham hozir bir sport vazirligini ERP tizimidan biz foydalanyapmiz. Yagona o'sha sport sohasidagi ishlarni tizimlashtiradigan elektron tizim juda ham qulay, ma'qul. O'sha orqali biz hammasini tartibga solamiz. Demak,
masala bo'lmaydi. Boshqa tuman yoki hattoki boshqa viloyatda bo'lsa ham o'sha sport guruhi boradigan bo'lsa boraveradi. Chunki bizda baza yagona Ulug'bek aka. Nogironlik bo'lgan shaxslarning bazasi bizda 2-3 martadan oshiq hozir qayta filtr qilinib adolatli bo'lish tarafga qarab ketyapti. Undan tashqari yana yangi etapga o'tdi. Mana TEK bazamiz elektron tizimimiz takomillashtirildi, yana takomillashtiryapti. MKB10 bo'yicha hozir toifalashtirib chiqilyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, uni qulay tarafi biz nazorat qila olamiz. Qanday? Nogironligi bo'lgan shaxs sport guruhiga yozildi. ERP baza uni yo'qlama qiladi. Bu keldi, bu kelmadi. Sport guruhi bo'ldi, bo'lmadi. Biz 389 son qarorimizda shunaqa vakolat olganmiz inson markaziga. Sport maktabi bizni asosiy fundamentimiz. Buni tan olamiz. Chunki ya'ni baza. Asosiy bazamiz. Biz ishni shundan boshlayapmiz. Butun O'zbekiston bo'yicha boshqa davlat mulkida bo'lgan sport obyektlaridan ham foydalanamiz, lekin biz ishni boshlab olishimiz uchun 254 ta demak sport maktabi, demak yana qolgani adashmasam 54 ta yana ixtisoslashtirilgan maktab, jami 310 tada. O'sha yerda biz ish boshlaymiz. Inson markazida biz hozir monitoring tizimini ishga tushirdik. Monitoring qilib turamiz. Sport guruhidagi nogironlik bo'lgan shaxs bordimi, bormadimi? Undan keyin sport tugaragiga o'tildimi, o'tilmadimi? Agar o'tilmaydigan bo'lsa, borilmaydigan bo'lsa, demak bizni bilasizlar, mahallada mahallada ijtimoiy xodimimiz bor. U orqali biz tizim yaratmoqchimizki, nima uchun bu sportga bormayapti yoki sport maktabida nima uchun sport tugaragiga o'tmayapti. Demak, sizning savolingizga javob shunday. Sport guruhiga yozilish uchun hudud muhim emas. Undan tashqari har bir sportchi, sport guruhi inson markazini nazoratida, alohida nazorat olib boriladi. Bu sport vazirligimiz tomonidan ham nazoratga olingan. Endi ularda guruhlar, sportchilar ko'pligi sababli bu yo'nalishda biz ham ko'maklashamiz, yordamlashamiz. Tushunarli. Katta rahmat. Endi o'zi mana tajribada ko'rganmiz. Mana biron bir sport turini rivojlantirmoqchi bo'lsak, albatta o'sha sport turidan birinchi musobaqalar tashkillashtiriladi, balki qandaydir tuman darajasida yoki hududiy darajada. Hatto ko'rganmiz, yangi sport turlari, o'sha yangi kirib kelgan sport turlari bo'yicha respublika miqyosidagi musobaqalar ham uyushtiriladi. Endi mana shu nogironligi bo'lgan shaxslarni ommaviy sportga jalb qilish uchun butun boshli 5 tashabbus paralimpiadasi tashkil qilinayotganligi haqida yangiliklar ijtimoiy tarmoqlarni haqiqiy ko'tarib tashladi desak ham bo'lmaydi, chunki ko'plab savollar kelyapti. O'zi 5 tashabbus paralimpiadasi bu nima o'zi, qanaqa, nima deb tasavvur qilaylik? Sodda bir tushuncha berib o'ta olamizmi? Marhamat. Anvar akam javob beradi. Anvar aka, marhamat. Ulug'bek aka, agar ruxsat bersangiz men javob bersam, haqiqatda siz aytyapsiz, har qanday shaxsni bugungi kunda sportga jalb qilish ilk qadami bu o'sha havaskorlar o'rtasida o'tkaziladigan ommaviy sport musobaqalari hisoblanadi. Aynan 5 tashabbus paralimpiadasiga to'xtaladigan bo'lsak, bu umuman loyiha 5 tashabbus loyihasi 2021-yildan boshlab joriy etilgan va biz ilk yillarda 5 tashabbus paralimpiadasini, ya'ni 2 mavsumda tashkil etilardi umumiy musobaqa, ya'ni bahor mavsumida va kuzgi mavsumda oktyabr oyidan boshlanardi. Biz o'shanda ikkinchi mavsumida shu sog'lomlar qatorida nogironligi bo'lgan shaxslarni ham shu sportga 5 tashabbus paralimpiadasi deb nomlasakda, shu musobaqalarga jalb qilsak qanday bo'lar ekan degan bir tashabbus ilgari surildi va ikkilanib shu musobaqaga qo'l urgandik va bularning ishtirokchilari juda kam bo'ladi deb 2 bosqichda, ya'ni hududiy, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar, Toshkent shahar bosqichi va yutganlari respublika final bosqichi tarzida tashkil etganmiz. Endi dastlabki ilk yil bo'lgani uchun bir ishtirokchilar soni 3,5 ming, 3 ming atrofida bo'lgan umumiy ma'noda va 2023-yilga kelib, 2022-yilda bunga asos solingan bo'lsa, 2023-yilga kelib, ya'ni bahorgi mavsumda ham 2 mavsumda 2 bosqichda tashkil etganmiz, ya'ni tuman shahar bosqichi va viloyat bosqichi, respublika final bosqichi tarzida. Bu shu
tizimda joriy etib, mana 2024-yilda 3 bosqichga ko'tardik. Ya'ni tuman shahar bosqichini ham joriy qildik va natijada oxiri shu 14 ming 18 mingga yaqin shaxslarimizni jalb qilishga erishganmiz. Bunda nima edi asosan? Aynan sport turlari soni umuman yosh cheklovi bo'lardi, 16-30 yosh va sport turlari soni 4tadan 6tagacha edi va kasallik nuqsonlari ham ayrim kasallik nuqsonlari inobatga olinardi. Lekin bu yildan boshlab mana 2025-yildan juda katta bir boshqacha tus oldi. Bunga sabab ham o'tgan yilgi shu qabul qilingan muhim bir qaror bo'ldi va joylarda shu bevosita hamkor tashkilotlarning faolligi natijasida bu musobaqaga juda katta e'tibor qaratildi. Aynan shu o'tgan yil faqat yoshlar agentligi bilan birgalikda hamkorlikda ishlagan bo'lsak, bu yildan safimizga ijtimoiy himoya milliy agentligi va tuman shaharlardagi inson markazlari va respublikamizdagi mavjud barcha mahallalardagi ijtimoiy xodimlarimiz safimizda bir jamoa bo'lib harakat qildik. Va aynan birinchi bosqichi sifatida 5 tashabbus.uz sayti, ya'ni platformasi orqali ro'yxatdan o'tish jarayonida bu o'z yaqqol isbotini topdi. Ya'ni birinchi bu yil biz topshiriqqa asosan cheklovlarni, umuman yosh chegarasini olib tashladik, ya'ni 18 yosh va undan kattalarni belgiladik. Ikkinchidan, kasallik nuqsonlarini umuman chegarasi bo'lmadi. Barcha nogironligi bo'lgan shaxs bevosita ishtirok etish huquqiga ega bo'ldi. Shu bilan birgalikda sport turlarini soni keskin oshdi, 13 tadan 15 tagacha ko'paytirildi va har xil targ'ibot, tashviqot ishlariga alohida e'tibor qaratildi va shuni natijasida bu yil aynan mana kuni kecha yopildi bu platformamiz. Ya'ni 17 fevraldan start berilgan bo'lsa, o'tgan 40 kun, 45 kun davomida 79 ming nogironligi bo'lgan shaxs aynan shu musobaqada ishtirok etish istagini bildirdi. Bizning eng quvonarli holati bu bizning tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasi, ya'ni baza elektron bazasi bilan aynan nogironligi bo'lgan shaxslarni birlashtiruvchi elektron baza bilan integratsiya qilindi va har qanday masalan sog'lom qatlam bundan bevosita chek qo'yildi ularga mazkur musobaqada qatnashishga. Shu tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasi bazasida o'tirgan har qanday nogironligi bo'lgan shaxs bemalol ishtirok etish huquqiga kiritildi. Endi bu musobaqalarimizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu yil bir boshlanishini o'zi bir boshqacha tus bo'ldi. Yuqorida aytib o'tgandik. Endi bu alohida hozir mana shu kunlarda aynan shu narsani bir muhokamasi ketyapti. Mana bugungi kunga belgilangan edik. Mana 2 kunga yana surildi. 18-da juda katta bir rasmiy tantana bilan mazkur musobaqaga 5 ta tizim rahbarlari ishtirokida rasman start beriladi va musobaqalarimiz ilk, ya'ni respublikamizdagi mavjud barcha 208 ta tuman shaharlarning o'zida bir vaqtda o'zida boshlanib 30-aprelga qadar davom etadi va biz mazkur oyda o'zimiz tashabbus bilan bir ilgari surdikki, ya'ni har qanday nogironligi bo'lgan shaxs o'zini irodasini, o'zini matonatini namoyon etadigan bir oy sifatida aprel oyini iroda va matonat oyligi deb e'lon qildik. Xudo xolasa oldimizda turgan aniq maqsad sari erishamiz. Buni biz joylarda har kuni birgalikda uchrashuvlar va muhokama qilib boryapmizki, aynan shu nogironligi bo'lgan shaxslarimizni ilk bora mazkur musobaqalarda ishtirok etish uchun juda bir qiziqish yuqori darajada deb o'ylayman. Tushunarli. Kattakon rahmat. Albatta yosh chegarasi olib tashalganligi juda ham yaxshi yengillik bo'ldi deb o'ylayman. Sababi avvallari endi o'zimiz o'sha 30 yoshgacha bo'lgan vaqtimizda musobaqalarda ishtirok etganimizda kattalar gapirishardi, biz ishtirok eta olmayapmiz boshqa deb. Endi o'zimiz ham mana ko'p xafa bo'layotgandik. Nimagadir biz jalb bo'lmayapmiz bu sport tadbirlariga deb. Lekin o'ylaymanki yaxshi bo'lgan yosh chegarasini olib tashalganligi. Endi bir savol bermoqchi edim. Menimcha Anvar aka, bu bevosita sizga bo'ladi yana savol. Mana shu nogironligi bo'lgan shaxslar uchun o'sha mashg'ulot guruhlarini olib boruvchi murabbiylarni tayyorlash qanday kechyapti? Mana o'sha murabbiylarni tayyorlash instituti haqida gapirib o'tdingiz. Qanday kechyapti bu? Qanaqa mutaxassislar u yerga jalb qilinadi? Balkida misol uchun juda ham katta tashabbus boshlab qo'yilgan. Mana oddiygina o'sha
birgina musobaqani o'ziga 5 tashabbus paralimpiadasini o'ziga 79 mingta ariza kelib tushgan bo'lsa, masalan, bu degani sportga qiziquvchi nogironligi bo'lgan shaxslarni juda ham salmog'i katta degani. Qanday bo'ladi u murabbiylarni qanday tayyorlayapmiz? Balkida shunday murabbiylar bor, o'zi entuziazm bilan yondashadi. Misol uchun nogironligi bo'lmagan insonlar bilan shug'ullanib yuribdi, lekin qiziqishi bor, mana shu sohaga o'tib nogironligi bo'lgan sportchilar bilan ishlashni xohlayapti. Misol uchun bu insonlarga qanaqa imkoniyatlar yaratilgan? O'zi o'sha murabbiylarni tayyorlash tizimi haqida gaplashsak. Haqiqatda bu shu soha adaptiv sport turlarini rivojlantirishda bu asosiy eng muhim dolzarb masalamiz, bu mutaxassislar masalasi. Chunki nogironlar bilan ishlash, mana biz Xitoy tajribasini, Koreya tajribasini va boshqa yaqin davlatlar, qo'shni davlatlar tajribasini o'rgatganimizda bizdagi bu alohida aynan nogironligi bo'lgan shaxslar mutaxassislarni tayyorlash instituti faoliyati yo'lga qo'yilmagan. Ular umumiy shu davlat miqyosidagi universitetlarning tarkibida bir bo'linma sifatida shunaqa adaptiv yo'nalishlari, paralimpiya yo'nalishlari tashkil etilgan. Lekin O'zbekistonda ham ilk bora, ham birinchi, ham yagona hisoblangan shu adaptiv sport turlari bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash. Endi bu borada hozir qilinayotgan ishlar, asosiy e'tiborimiz bu O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universiteti paralimpiya va adaptiv sport turlari fakulteti tashkil etilgan. Mazkur fakultetdagi faoliyat yuritayotgan shu professor, dotsent, bir qator shu tajribali ustozlarga borib taqiladi. Ularning tajribasini va ularni ko'magi ostida va mazkur universitet bilan hamkorlikni bevosita yo'lga qo'yilganligimiz natijasida bugungi kunda biz aynan shu joylarda shu 1 oylik malaka oshirish kurslarini tashkil etganmiz va masalan birinchi navbatda trenerlarga bo'lgan bir imtiyoz tariqasida mazkur qarorda trenerlarga ham alohida urg'u berilgan. Sababi paralimpiya sportini rivojlantirishda trenerlarimizga 50% ustama haqqi belgilangan bo'lsa, aynan 389-qarorda ham adaptiv sport turlari, nafaqat paralimpiya, balki shu surdolimpiya, maxsus olimpiya va ko'zi ojizlar bilan bog'liq bo'lgan sport guruhlarini tashkil etgan har qanday trenerlarga oylik ish haqqi maoshiga ba'zi miqdordan kelib chiqib 50% ustama haqlari belgilangan. Bu o'z-o'zidan joylarda shu trenerlarda bo'lgan qiziqish juda bir uyg'ondi va bu yilgi o'tgan yillarga qarab shu o'quv rejani shakllantirishda shu trenerlardan kelib tushgan arizalarni yil boshida bir o'quv rejani shakllantirishda 1920 nafardan 20 nafar trener tomonidan arizalar kelib tushdi. Endi bugungi kunda mazkur har oyda reja asosida shu trenerlarning malakasini oshirish tizimlari yo'lga qo'yilgan. Bizni bugungi kunda ayni mana kuni kecha shu institutimiz mas'ullari bilan o'tirib gaplashganda aynan surdolimpiya masalasi bo'yicha alohida e'tibor qaratdik. Ya'ni shu kallar bilan ishlaydigan trenerlarni tayyorlashda biz qaysi jihatlariga e'tibor qaratishimiz bo'yicha, bu bo'yicha ham biz kallar jamiyati tegishli shu O'zbekistonda bugungi kunda faoliyat yuritayotgan mutaxassislarni jalb qilib, ularning fikrini eshitdik va oldimizga aniq mana o'tgan oyda alohida bu bo'yicha ham anjuman ham tashkil etildi. Aynan mutaxassislarga, aynan karlar bilan ishlash bo'yicha mutaxassislarga va shu hurmatli prezidentimiz 23-da shu o'tkazgan yig'ilishlarda ham shu O'zbekistonda shu Gertsen nomidagi, ya'ni Sankt-Peterburgning Toshkent shahridagi filialdi Gertsen nomidagi universitet bilan ham hamkorlik qilish ishlari bo'yicha bir qator vazifalar belgilab berilgan edi. Bu bo'yicha rahbariyatimiz bevosita mazkur universitetda rahbariyat ikkita tizim rahbarlari ishtirokida hamkorlik memorandumlari ishlab chiqildi va bu masala bo'yicha ham yaqin orada tez yechimini topamiz. Va o'z-o'zidan shu trenerlarimiz orasida ham aynan shu karlar sportini rivojlantirishga qaratilgan alohida e'tibor bo'lyapti va ularni ham soni oshib boryapti. Mana shu kunga qadar fevral-mart oylarini inobatga olsak, 182 nafar trenerlarimiz malaka sertifikatiga ega bo'lishdi va 160 nafarimiz mana kuni kecha 15-aprel kuni holatiga tayyorlagan hisobotimizda ko'rdikki, o'sha Farhod aka aytib o'tganda ERP sport yagona elektron boshqaruv tizimi orqali ro'yxatdan o'tgan, ya'ni ishni boshlagan trenerlarimiz qo'shimcha ravishda yana 182 nafarga oshgan. Men o'ylaymanki, joylarda trenerlarda qiziqish uyg'ondi va o'quv adabiyot masalalari bo'yicha ham biz alohida
chora-tadbirlar belgilaganmiz va mana ilk ilovasi sifatida 17 ta turdagi o'quv adabiyot darsliklari ishlab chiqildi va mana shu 5 tashabbusli start e'lon berish darajasida biz rahbariyatga taqdimot qilamiz. Shu darsliklarimizni va joylarga yetkazilishini ta'minlaymiz. Aha, rahmat. Yana bitta kichkinagina savol. Nogironligi bo'lgan murabbiylarni jalb qilish masalasi ham kun tartibida bormi? Chunki mana Surda olimpik o'sha sport turlari deyapmiz va biz bilamiz, mana shu eshitish bo'yicha nogironligi bo'lgan insonlarni boshqalar bilan muloqot o'rnatishida bir qancha qiyinchiliklar deymizmi, to'siqlar deymizmi, yuzaga keladi va guvoh bo'lamiz, o'sha eshitish bo'yicha nogironligi bo'lgan ko'pgina sportchilar o'zlarini o'sha guruhlarida shaxsiy ravishda nima deydi, mashg'ulotlar o'tishadi yokida yaxshi zo'r keyslar bor. Misol uchun mana Sirojiddin Zaynuddinov shaxmat bo'yicha jahon chempioni karlar o'rtasida, misol uchun shaxmat akademiyasida dars beryapti. Ish bo'yicha nogironligi bor va o'sha tarjimonlari o'zlarini singillari bilan adashmasam birgalikda ishlaydilar. Mana shunaqa murabbiylarni ham jalb qilish masalasi bormi kun tartibida? Albatta, bu hozir bugungi kundagi shu trenerlar uchun yaratilayotgan e'tibor, umuman nogironlar sportiga berilayotgan e'tibor natijasida birinchi Surdadan oldin Paralimpiya misolida aytadigan bo'lsam, shu Paralimpiya bizani o'yinlarimiz ilgarigi chempioni, mana kecha Parijda bo'lgan chempionlarimiz yoki bo'lmasa sovrindorlarimiz aynan mazkur institutda oliy ma'lumotga ega bo'lgan holda mazkur institutda malaka oshirish kurslarida ishtirok etdi va bugungi kunda o'zini sportchilik vazifasini shu mashg'ulotlarga tayyorgarlik ko'rish bilan bir qatorda trenerlik vazifasini ham o'tayapti. Masalan, o'sha Yorqin Odilov farg'onalik mana o'zi bir qatorda keyingi Los Anjelesga tayyorgarlik ko'rish bilan bir qatorda o'zi trener, qo'l ostida 12 nafar bugungi kunda o'sha sportchisi bor. Yoki bo'lmasa Timurbek Andijonlik mana o'zi ham yaqinda sertifikat oldi, lekin 8 nafar tayyor. Ularni ko'rgan yosh avlod mana trenerlikka bemalol mana Andijonda guvohi bo'ldik, marhamatda o'sha Timurbek o'zi shu tayyorlangan sport maktabida ham o'zi ham mashg'ulotlar, o'quv yig'i mashg'ulotlarida ham qatnashyapti, ham o'zi ham tayyorgarlik ko'rib, ham trenerlik vazifasini ham o'tayapti. Endi umuman Surda olimpiya sport turlariga alohida to'xtaladigan bo'lsak, endi to'g'ri aytyapsiz, Sirojiddin Zayniddinov bugungi kunda shaxmat bo'yicha eng bizada ilg'or, aynan karlar o'rtasida va Surda olimpiya trenerlarimiz bo'yicha ham mana bizada O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya sport universitetida karlar bo'yicha o'qib bitirib va bizda mana trenerlik, men o'zim shaxsan guvohi bo'ldim. Toshkent shahrida Mirzo Ulug'bekga o'zim Olmazor tumanidagi sport maktablariga aynan o'zi nogiron bo'la turib, ya'ni eshitish va gapirishda nuqsoni bo'lgan o'sha trenerlik qilmoqchi bo'lgan fuqarolarimizni ishga joylashtirdik. Endi bu boshlanishiga to'g'ri joylarda ozgina sal o'rtadagi munosabat, ya'ni o'rtadagi muloqot bir-biriga to'g'ri kelmaganligi uchun bir-birini tushunish ancha qiyin bo'ladi. Lekin biz hozir ijtimoiy himoya milliy agentligi, sport vazirligi bilan shunday bir ilgari suryapmizki, har bir sport ta'lim muassasalarida bir yarim stavkadan bo'lsa ham shtat jadvalda alohida surda tarjimon degan bir shtat birliklarini joriy qilsak, xudo xolasa bu taklifimiz, tashabbusimiz hukumat tomonidan qo'llab-quvvatlansa, men o'ylayman yaqin kunlarda ham shu yil oxiriga borib ham shu yangi o'quv yilidan har bitta sport ta'lim muassasalarimizda surda tarjimon shtatlari joriy qilinadi va bizni shu ham ish bilan ta'minlaymiz, ham o'rtadagi muloqotga aynan shu tarjimonlarimizdan foydalanamiz deb o'ylayman. Rahmat, juda ham yaxshi tashabbuslar haqida gapirib o'tdingiz. Rahmat kattakon. Taklifim hozir har bitta savolimizni ichida bir qancha yo'nalishlar bor. Imkon qadar misol uchun o'sha 5 tashabbus paralimpiadasi yokida adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi va mana nogironligi bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilishlarni muvofiqlashtirish bo'limi IXMA tarkibidagi shular to'g'risida gaplashdik. Endi bevosita tinglovchilarimizdan savollarni qabul qilsak, chunki nima deydi, savollarni o'rtaga tashlab muhokama qilsak vaqtimiz o'tib ketyapti va ko'pgina tinglovchilarimiz biroz norozi bo'lishyapti. Savolim bor edi, bera olmadim deb. Farhod aka, Anvar aka, nima deysizlar?
tinglovchilarimizning savollarini qabul qilishni boshlasak va shu jarayonda ham keyin biz ocholmagan savollar birgalikda ko'rib chiqamiz. Hurmatli tinglovchilar, qo'l ko'tarish tugmasini bosasiz va mikrofonni yoqib bergan holatda sizlarning savolinglarni eshitamiz. Imkoni boricha hozirgacha muhokama bo'lmagan savollarni o'rtaga tashlasak, vaqtimizni tejagan holatda. Mikrofon orqali savol beruvchilardan oldin izohlardan Dilmurod yordamida savollarni olib, savol bilan tanishamiz. Marhamat Dilmurod. Katta rahmat. Savol tushgan. Sport bilan shug'ullanaman. Para-taekvondodan 2 karra O'zbekiston chempioniman. Lekin hech kim hech nima bermadi. Masurbek Aliyorov Buxoroda uchrashuvda hokim Nosirov 10 million yordam berishni aytdi, lekin 2 million 500 ming berdi. Tamom. O'sha ijtimoiy himoya milliy agentligi Masurbek Palmonovich bilan direktori Masurbek Palmonovich bilan bog'lanishning imkoni yo'q. Sport hech nima bermaydi deb izoh qoldirishgan ekan. Ya'ni o'sha sportchilarimizni taqdirlash, rag'batlantirish masalasi menimcha umumiy. Rahmat katta. Sportchilarimiz erishgan natija o'zi mana shu nogironlarni sportga jalb qilinishida ham paralimpiyachilarimizni rag'batlantirilishi juda katta motivatsiya uyg'otib yubordi. Ya'ni o'sha paralimpiya o'yinlaridagi medallar uchun berilgan mukofot pullari va hokazo o'sha mashinalar judayam reytingni oshirib yubordi, sport reytingini. Va ko'pgina havaskor sportchilar ham qiziqib shu quyidan chiqib kelishga harakat qilishyapti va rag'batlantirish kutayotganlari ham ko'p. Bu endi albatta tabiiy. Mana shu sportchilarimizni rag'batlantirish ishlari qanaqa kechyapti? O'zi umuman nimalarga e'tibor beriladi? Qanchalik real bunday talab qo'yilishi bu sportchilarimiz tomonidan? To'g'ri, Ulug'bek aka, ruxsat bersangiz men gapirsam, umuman o'zi bu qarorda yana bir muhimli jihati. Hozir 1 minut shoshmay turinglar, 1 minut, 1 daqiqa hozir. Tarjimonimiz Gulnora Mahkamova imo-ishora tiliga tarjima qilyaptilar. Bugun bitta o'zim edimda, o'shanga suvimni avvalo oldimga deb atdim, juda ham chanqab ketdim. 1 minut hozir, uzr. Bu imo-ishora til tarjimonlarini ham tashnalik qiynab qo'yar ekan, baribir tarjima-ku, to'g'rimi? Harakat bilan bog'liqda anaqa sizlarni so'zinglarni baribir biz artikulyatsiya orqali qaytarishimizga kerak, o'shaning uchun sizlar nimani gapirsanglar biz shuni qaytarishga harakat qilamiz. Sinxron beryaptilar. Uzr so'rayman, bo'ldi. Bo'ldimi? Demak, birinchi qarorda yana bir muhimli jihati shundaki, ilgari biz faqat paralimpiya, umuman xalqaro paralimpiya sport musobaqalarida g'oliblarni taqdirlab kelgan bo'lsak, endilikda mazkur qarordan keyin, ya'ni surda olimpiya o'yinlari, maxsus olimpiya o'yinlari, ya'ni IPSA jahon chempionatlari, ko'zi ojizlar o'rtasida o'tkaziladigan turli xalqaro nufuzli musobaqalar shu qarori ilovasiga ko'rsatib o'tilgan barcha jahon miqyosidagi musobaqalar g'oliblari va sovrindorlari ma'lum bir summalari bilan aniq ko'rsatilgan va taqdirlanishi yo'lga qo'yildi. Bu ilgari faqat paralimpiyada bo'lardi. O'tgan yili ham mana surda olimpiyachilarimiz ko'plab xalqaro sport musobaqalarida g'oliblikni qo'lga kiritgan. Bunga yaqqol misol bizning amputancha futbolchilarimiz bo'ladi. Ular hech qanday bir huquqiy hujjatlarda o'zini aksini topmagan edi. Lekin mazkur qaror asosida har qanday surda olimpiya bilan bog'liq, ko'zi ojizlar bilan bog'liq xalqaro nufuzli musobaqa g'oliblari endilikda tegishli mukofot pullari, mablag'lari ajratib kelinadi. Endi O'zbekiston chempionati aslida har qanday sportchi bugungi kunda professional shu, ya'ni chempionlarni ko'rib, siz aytgandek motivatsiya olib sportga kirishga harakat qilishadi va ma'lum bir darajada o'z hududida g'oliblikka erishib, O'zbekiston chempionati yoki O'zbekiston kubogi sport musobaqalarida qatnashadi. O'zbekiston chempionati har qanday sport turini O'zbekiston chempionatlarini tashkil qilinishi o'zi umuman terma jamoani shakllantirishda asosiy maqsad. O'sha para taekvondo bo'yicha murojaat qilgan fuqaroyimiz, ya'ni do'stimiz respublika chempioni bo'lgan, lekin respublika chempionini taqdirlash masalasi yoki unga aynan pul mukofotlarini berish masalasi hech qanday bir hujjatlarda o'zini aksini topmaganda, unga faqatgina shu vazirlik darajasida
birinchi darajali diplom beriladi va o'sha tegishli medali beriladi va uni endi respublikamizning barcha hokimlari turli xil yondashuvlarda, ya'ni tadbirlarda o'zini hududini bir qahramoni sifatida o'zini imkoniyatidan kelib chiqib shu pul mukofotlarini va'da qiladi, beradi. Lekin men birinchi marta boya mana eshitdim, shu para taekvondo bo'yicha O'zbekiston chempionati, ya'ni o'z-o'zidan ma'lumki, bu O'zbekiston paralimpiya bo'yicha terma jamoasini bir vakili. Bugungi kunda ular Toshkent viloyatida shu Oqtoshda o'quv yig'in bazasida shug'ullanishyapti. Agar o'sha yerda shug'ullanayotgan bo'lsalar, demak terma jamoa vakili hisoblanadi. Lekin viloyat hokimligi tashabbus qilib imkoniyat doirasida mablag' ajratibdi. Buni o'zi ham juda katta bir motivatsiya deb o'ylayman. Endi agentlik rahbarlarini borib joylarda shu taqdirlayman degan masalalari haqiqatdan shu joylardagi har bitta tashrif doirasida murojaat qilingan murojaatlar bu kelib qog'ozga bayonlashtiriladi va rasmiylashtiriladi va tegishli ijrochi tomon yo'llanadi. Biz shu bugunoq o'zida hozir mana savollarni eshitib, murojaatlarni eshitib, hozir qiziqamiz. Shu Buxoroga bo'lgan tashrifda qanday masala ilgari surilgan ekan. Men o'ylaymanki, agar terma jamoa a'zosi bo'lsa, demak o'zimizni bir jamoamiz bir vakili sifatida aniq bir masalalarga yechim topamiz. Lekin Ulug'bekka yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Alohida shu O'zbekiston chempioni degani bu alohida hududlarda yoki boshqa bir tegishli vazirliklarda pul mukofotlari ajratilsin degan masala qo'yilmagan. Chunki bu hech qanday huquqiy asosga ega emas. Agarda terma jamoa a'zosi bo'lib, ma'lum bir xalqaro musobaqada erishgan bo'lsa, uni oylik stipendiya belgilanadi. Masalan, bu musobaqadan keyingi musobaqa davriga qadar u tegishli shu summani oylik miqdorida olib keladi. Masalan, bugungi kunda paralimpiyachi chempionlarimiz, xalqaro musobaqa chempionlarimiz hozir mana yaqinda hukumat qarori chiqadi. Bu bo'yicha keyingi Los-Anjelesga tayyorgarlik ko'rish maqsadida bunga har oy stipendiya ajratib kelinadi sportchiga. Ya'ni shu yo'l kira, oziq-ovqat pullari. Bu adaptiv sport bilan shug'ullanuvchi sportchilarga ham bu chiqat ko'zda tutilganmi? Misol uchun deylik, shu paralimpiya o'yinlariga kiritilmagan sport turlari bo'yicha. Ulug'bek aka, men to'ldirsam shu ruxsat bersangiz. Marhamat, Farhod aka. Anvar akam to'g'ri aytdilar, to'g'ri tushuntirib berdilar. Endi qisqa lo'nda qilib men qo'shimcha qilmoqchiman. Barchangizga ma'lum, ilgari nogironligi bo'lgan shaxslar Anvar akam aytib o'tgandek, paralimpiya sport turidan g'olib bo'lib kelsagina pul mukofoti, mashina, uy-joy berilardi. Boshqa sport turlari g'olib bo'lsa, rag'batlantirish nazarda tutilmagan. Hammangiz tushunishingiz uchun bitta misol keltiraman. Demak, bu amputantlar futboli. Amputantlar futboli jahon chempioni bo'lib keldi. Xabaringiz bor, oldingi anaqasida bu hozir yaqindagisi emas, oldingi safar u hech narsa berilmagan to'polon bo'ldi, keyin Cobalt berildi. Biz mana bu agentlik tashabbusi bilan kiritilgan 389-son qarorimizda biz buni nazarda tutganmiz. To'g'ri, tan olamiz, paralimpiya sport turlaridagi emas, rag'batlantirish. Lekin tizim bor. $10,000 gacha jahon chempioni bo'lganlarga, demak, rag'batlantirish puli beriladi. Uni yarmi, demak, uni shug'ullantirgan murabbiyga beriladi. Buxorodagi masalaga keladigan bo'lsak, Buxorodagi masalani menga Dilmurod akam 1-2 kun oldin aytuvdilar. Men uni topshiriq berib shug'ullantirib ichiga kirdim. Bu do'stimiz bizni rahbarimiz sportchilar bilan o'tkazgan qabulda bo'lganlar. Men ham shug'ullanib, ham ishlayman, shunga qiynalib qolyapman deganda shahar hokimi tashabbusi bilan sen shug'ullanishni kuchaytirgan, men 10 million so'm beraman degan. Bu o'zini shaxsiy tashabbusi. Bu davlat xodimi sifatida yoki davlat tashkiloti sifatida majburiyat emas. 10 million beraman degan, 2,5 million bergan. Keyin u kishi ishdan ketib qoldi, boshqa ishga o'tdimi, ishdan ketdimi degan menga hozir ma'lumotni berishdi. Shuning uchun bu yerda davlatni fuqaroni oldida majburiyati masalasi yo'q. Chunki qonunchiligimizda yoki boshqa joyda tutilgan majburiyat emas. Shuning uchun buni juda kuchli urg'u bermaslikka men chaqiraman hammani. Chunki bu shaxs sifatida u yerda yordam berish nuqtai nazaridan, o'zini Buxorodan bir kuchli sportchi chiqsin nuqtai nazaridan aytgan degan ma'lumotni menga yetkazdi. Axborotini berishdi. Demak, rag'batlantirish tizimidan yana bitta muhimi, hali aytib o'tmadik. Agarda aytaylik, men sog'lom bo'yicha sog'lomlar bilan shug'ullanadigan taekvondo treneriman. Lekin men adaptiv institutida 1 oy malaka oshirib sertifikat olib, nogironligi bo'lgan shaxslarga taekvondoni o'rgatsam, sport maktabida olib turgan oyligimga
50% nadbavka beriladi, 50% ustama beriladi. Mana bu ham biz mana shu sohani rivojlantirish uchun kiritgan bitta tashabbusimizdan bittasi. Aytaylik, sizni misolingizda gapirsam agar to'liqroq qilib, siz aytaylik Mirzo Ulug'bek tumanidagi sport maktabida stol tennisi bo'yicha murabbiysiz. Siz keldingizdagi shavdon bo'yicha malaka oshirdingiz. Sizga 1 oydan keyin sertifikat beramiz. Sertifikat bo'yicha borib ko'zi ojizlarga shavdonni o'rgatsangiz, demak 50% ustama. Demak siz 1 million oylik olib turgan bo'lsangiz, ustiga 500 ming qo'shib beriladi. Mana shu eng katta rag'batlantirish, sohani rivojlantirish bo'yicha tashlagan qadamlarimizdan biri, muhim qadamlarimizdan biri. Albatta. O'zi to'g'risini aytsam, adaptiv sport turlari degan tushuncha paydo bo'lganidan juda ham xursandman. Sabab mana avval biz o'sha sportchilar bilan birgalikda faollik ko'rsatib yurgan vaqtimiz, endi bu 2017-18 yillar haqida gapiryapman. O'sha vaqtlarda mana paralimpiyachilarimizni qo'llab-quvvatlash juda yaxshi bo'lgan, lekin mana shu boshqa sport turlari bilan shug'ullanuvchi murabbiylar yoki sportchilarni qo'llab-quvvatlash darajasi to'g'risini aytsam haming qadar deb baholardim men. Sabab misol uchun bironta musobaqa o'tkazish, uni tashkillashtirish, kerak bo'lsa o'sha musobaqalar reyestriga kiritishda ham o'ziga yarasha bir qancha noqulayliklar bor edi, o'sha rasmiy noqulayliklar deylik. Uni qanaqadir bir shaxslar yoki vakolatli odamlar sababli yuzaga kelmasdi. U shunchaki o'sha me'yoriy hujjatlar asosida unaqa tartibga solinmagan edi. Endi buni tartibga solinayotgani, bu ilk qadamlar juda ham yaxshi, pozitiv deb baholayapman. To'g'risi bu o'zimning shaxsiy fikrim. Mikrofon yoqib bersak, Dilmurod, tinglovchilarimizdan savollar. Dilmurod aka o'qiganlarcha bitta statistikani aytib o'tmoqchi edim. Bizda 22 ta sport turi sport reyestridan o'tkazilgan edi shu kunga qadar. Demak, biz assotsiatsiya tashkil etilgandan keyin, sport bo'limi tashkil etilgandan keyin bu yaqinda biz 69 ta sport turini davlat reyestridan o'tkazdik. Sport vazirligining sport reyestridan, ya'ni bu qanaqa sport turlari? Nogironlik bo'lgan shaxslar shug'ullanishi mumkin bo'lgan 69 ta sport turi sport vazirligining sport reyestridan o'tkazildi bu. Juda ham yaxshi, rahmat. Rahmat katta. Men Soipova S ismli tinglovchimizga mikrofon yoqib berdim. Marhamat, Soipova S. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savolim bor edi. Uzr. Marhamat. Men bir sport psixologiyasi haqida so'ramoqchi edim. Mana shu sportlarimizga nimaga sport psixologiyasi bormi bizda ham? Sportivnaya psixologiya deyiladi. Chunki faqat fizически, jismoniy emas, keyin psixologически tayyor bo'lish ham kerak ekanda odam sportda. Keyin ikkinchi savolim, bir vaqtda ikkita sport bilan shug'ullanish nimaga mumkin emas? Masalan, ikkinchi sport nimasini suzish qilib oladigan bo'lsak, suzish prosta odam o'zi uchun kerak-ku, masalan, sog'lig'i uchun, hamma uchun ham kerak-ku. Rahmat kattakon, marhamat. Kim javob beradi? Demak, sport psixologiyasi bo'yicha bu alohida yo'nalish, ya'ni har bitta sport maktabida bunaqa sport psixologiyasi degan guruh tashkil qilinmagan. Bu sport psixologiyasi faqatgina shu oliy ta'lim muassasalarida o'qitiladi. Har qanaqa mutaxassis tayinlashda sport psixologiyasi bo'yicha alohida yo'nalish bor. Lekin sport sohasida bu g'alabani 50% bu albatta jismoniy tayyorgarlik holati bilan bir qatorda psixologik tayyorgarlik bo'yicha alohida o'zini o'rni bor. Ya'ni shu g'alabani 50% shu psixologik holat hisoblanadi va bu bo'yicha aynan psixologiya bizga qayerda kerak? Asosan shu terma jamoalarni oldida turgan muhim bir xalqaro musobaqaga tayyorlashda psixologlarimiz alohida ishlashadi bu bo'yicha. Lekin har bitta sport ta'lim muassasalarimizda bu yoshlarimiz uchun, bugungi fuqarolarimiz uchun psixologiya bo'yicha yo'nalishlarimiz yo'q. Endi bir vaqtda o'zida hech qaysi hujjatda aks etmaganki, bir shaxs 2-3 bir sport bilan shug'ullansin yoki shug'ullanmasin degan joyi yo'q. Bemalol o'zingizni sog'lig'ingizga qarab, jismoniy holatdan kelib chiqib, bir kun suzish bilan, bir kun
masalan boshqa sport turi bilan shug'ullanishingiz mumkin. Faqat buni o'zingizni jismoniy tayyorgarlik holatingiz ko'tarsagina qatnashishingiz mumkin. Yana tizimda bitta narsa borki, siz masalan o'zingiz yengil atletika bilan shug'ullanyapsiz. Ma'lum bir sport maktabida haftasiga 3 marotaba 2 akademik soatdan bir murabbiy qo'l ostida shug'ullanyapsiz va siz o'z-o'zidan ERP sport yagona elektro bazasi tizimida ro'yxatdan o'tgansiz. Lekin sizni ikkinchi to'garagingiz uchun u ro'yxatdan ERP baza o'tkazmaydi. Bir nafar bolani 2 marotaba o'tkazmaydi. Lekin siz u ikkinchi sport turini o'zingizni bir sog'lomlashtirish tarzida bemalol shug'ullanib yurishingiz mumkin. Yo, demoqchilarki, mana aytyapmiz, o'sha inson markazi tomonidan yo'llanma beriladi-ku, o'sha yo'llanma faqatgina bitta sport turiga beriladi degan ma'noni beryaptilar. To'g'ri, u yo'llanma berilganda, masalan, o'zi aslida yo'llanma qachon tartibi qanaqa berish? Masalan, bitta tumanni oladigan bo'lsak, tumanning asosiy markazida, tuman markazida sport maktabi bor. Sport maktabida bir 50 nafarga yaqin trenerlarimiz faoliyat yuritadi. Endi bugungi kunda har bitta sport maktabida kamida bittadan, ko'pida 4 tadan adaptiv sport turlari tashkil qilingan. Masalan, siz keldingiz, inson markaziga murojaat qildingiz va o'zingiz tasdiqlovchi hujjatni taqdim etganingizdan keyin u bazaga kiritgandan keyin 20-32 xizmat turi bor. O'sha xizmat turi orqali elektron baza sizga mos o'sha xalqaro o'sha tibbiy ijtimoiy ekspert komissiyasining ilgari xulosasi bo'lardi. Hozir u narsa olib tashlandida va sizni sog'lig'ingizga mos bo'lgan sport turlarini belgilab beradi va siz yashaydigan manzilda, yaqin hududda aynan sizga tegishli bo'lgan sport turlari qayerda tashkil etilganligi manziligacha ko'rsatib beradi bu tizim. Lekin men ko'p eshityapman, kechagina ham mana shu narsani alohida men inson markaziga Urgut tumanida kirdim, Samarqand viloyatida Samarqand shahridagiga kirdim, Andijonda Baliqchi tumaniga kirdim, lekin inson markazlarimizda agar siz ikkita sport turiga shug'ullanaman desangiz, bemalol ikkita yo'llanma elektron tarzda chiqazib beryapti. Bu alohida bitta birinchi marta eshitdim sizdan. Agar aniq misollar bilan palon tumandan desangiz, biz tekshirib ko'rishimiz mumkin. Katta rahmat. Keyin bitta izoh berib ketmoqchi edim o'sha psixolog masalasida. Agar endi bilamiz, mana nogironligi bo'lgan shaxslarning orasida ma'lum bir vaziyat sababli nogironlikni orttirgan insonlar bor va ular misol uchun o'sha nogironlik orttirgungacha sport bilan shug'ullanib kelgan va qandaydir bir psixolog yordamiga muhtoj bo'layotgan vaqtlar bo'lsa, bemalol o'sha inson markazlarida psixologlar faoliyat ko'rsatishyapti. Mana shu psixologlarga murojaat qilib, bepul ravishda, albatta o'sha nima deydi, sport bo'ladimi, nafaqat sport, boshqa sohalardagi o'sha ichki kechinmalari bilan o'rtoqlashib, o'sha psixologlar ularni shaxsiy ma'lumotlarini sir saqlashlari kafolatlangan, ular to'g'risidagi o'sha o'zlari aytgan barcha keyslar, barcha ma'lumotlar o'sha konfidensial saqlanishi kafolatlangan va bemalol inson markazlaridagi, endi demoqchimanki, vaziyat yana ham rivojlanguncha inson markazlaridagi psixologlarning yordamidan foydalanishimiz mumkin, menimcha. Farhod aka, to'g'rimi? To'g'ri. Albatta. Rahmat kattakon. Marhamat, izohlardan savol o'qiymiz, Dilmurod. Izohlardan savol. Assalomu alaykum. Qizim sportchi, 2-guruh nogironi. Toshkentda Surxondaryo musobaqasida o'rin olib kelgan. Sizlarga yo'l puli chiqadimi? Kimga murojaat qilsam bo'ladi? Ya'ni yo'l kira xarajatlari bo'yicha. To'g'ri, sport vazirligida yilni boshida 2025 masalan joriy yilni misolda oladigan bo'lsak, 2025-yilga ommaviy sport tadbirlari o'tkazish kalendar rejasi tasdiqlanadi. Bu hukumat darajasida tasdiqlanadigan hujjat. Mazkur kalendar rejasida inobatga olingan har qanday chempionatda bu ishtirok etayotgan o'sha sportchi shu mahalliy yuboruvchi davlat tashkilotlari tomonidan moliyalashtiriladi. Masalan, Surxondaryo viloyatidagi sportchimiz Toshkent shahriga musobaqasiga borib kelishi yo'l haqqi shu yuboruvchi tashkilot, ya'ni
aniqroq aytadigan bo'lsak, sport boshqarmasi, sport vazirligining hududiy sport boshqarmalari yillik o'sha kalendar rejaga muvofiq sarf xarajatlar smetasida inobatga olinadi. Sport boshqarmasiga murojaat qilasiz. Bu assotsiatsiyaning hududiy boshqarmasida ham inobatga olinmagan, ijtimoiy himoya milliy agentligini ham kalendar rejasi va sarf xarajatlar smetasida ham inobatga olinmagan. Faqatgina shu yaxlit yagona shu davlat siyosat sport borasida davlat siyosatini yurituvchi tashkilot, sport vazirligi va uning quyi tizimdagi boshqarmalari yuboruvchi tashkilot hisobida buyruq asosida, agar siz haqiqatdan shu boshqarmani buyrug'i bilan ilovasidagi ro'yxatdan o'rin olib Toshkent shahridagi respublika chempionatiga yuborilayotgan bo'lsangiz, lekin bugungi kunda shunaqa bir amaliyot tajribadan o'tganki, trenerlarimiz tashabbusi bilan, ya'ni Toshkent shahar ochiq chempionatini tashkil qilishadi-da, o'zligi tashabbus bilan qo'shma nizomli federatsiyalar, ya'ni nodavlat tashkilotlar o'zaro hamkorlik tarzida sport musobaqalari uyushtirib, bunga o'quvchilarni, sportchilarni olib ketish masalasini o'z zimmasiga olishadi va shunday holatlar bo'lganki, ota-onalar zimmasiga ham yuklangan holatlar bo'lgan. Agarda unday holatlar bo'lsa, bu faqatgina shu mas'ul trenerlarimizdan talab qilinadi xolos. Endi yana bitta tajriba bo'ldi, gapingiz bo'ldi Manur aka. Uzr, mana yaqindagina guvoh bo'ldik bir holatga. Endi bu ham baribir qanaqadir chora sifatida qo'llaniladi. Ya'ni misol uchun musobaqa bo'lyapti Buxoro viloyatida, deylik, parashashka bo'yicha misol uchun. Va reyestrga kirgan, o'sha yillik kalendar rejaga ham kiritilgan, hammasi joy-joyida, lekin ayrim hududiy o'sha mas'ullar, ya'ni o'sha sportchilarni tavsiya qiluvchi yoki shug'ullantiruvchi, balki federatsiyalar bo'lishi mumkin, federatsiyalar bo'limlari bo'lishi mumkin. Ularni bexabarligi sababli misol uchun kech harakat boshlanadi, lekin shunda ham men eshitdim, mana misol uchun bir qancha viloyatlardan shunday xabar keldi. Endi biza sizga darrov bugun ariza yozishingiz bilan ertaga pul ajratib bera olmaymiz. Musobaqaga ertaga ketadigan bo'lsangiz nimaga bugun ariza beryapsiz deb turib, lekin shunda ham shunaqa takliflar kiritilyapti, imkon qadar o'sha xarajatlarni qoplab, misol uchun qoplasanglar, albatta hisobot topshirilgandan keyin barcha xarajatlarni to'lab beramiz deb kafolat berishyapti. Bu o'tgan yillarda ham bu tajriba qo'llanilganda haqiqatda o'sha va'dalarini ustidan chiqib, sarflangan xarajatlarni hisobot asosida to'lab berilgan holatlar ham bo'lyapti. Mana shu to'lab bermagan holatlar ham shu jumladan bo'lyapti, deng. Ya endi to'lab bermaganini men eshitmadim, lekin xuddi shunday Parashashka Buxoroda mana kuni kecha bo'lib o'tgan shashka, umuman ko'zi ojizlar o'rtasida o'tkazilgan shashkada bu holat bo'ldi. Chunki shashka musobaqasining ilk bor bo'lgani uchun, ya'ni hududlarimizda shu sport boshqarmalarimiz bir tushunmaslikka olib, shu yuboruvchi tashkilot vazirlik darajasida buyruq qabul qilindi, to'g'ridan to'g'ri yuboruvchi tashkilot deb buyruqlarda ko'rsatildi va siz aytgandek haligi holatlar bo'ladi. Men o'zim ham bevosita shu rahbarligimda bunday holatlar bo'lgan va tezkorlik bilan viloyatlarga shu respublika miqyosidagi musobaqalarga jo'natish kerak bo'lganda shu iltimos qilgan joylarimiz bo'lgan, borib kelinglar, shu topshirilgan hujjatlar asosida keyin biza mablag' ajratish chorasini ko'ramiz. Bunday holatlar hali ham davom etyapti, chunki har qanaqa boshqarma ularda naqd pul yoki tayyor pul turmaydi. Ular ham hujjatlarni rasmiylashtirib, borib kelingan faktlar asosida keyin moliya organlaridan shu mablag'ni talab qilishadi va moliya organlarini ko'magi ostida shu mablag'larni sarf xarajatlarini qoplashadi. Endi Toshkent shahrida bo'ldi bu holat. Toshkent shahrida ozgina sal tushunmovchilik holatlar bo'ldi. Men o'ylayman bu narsa o'zini yechimini topdi va borib qatnashib kelishdi. Shu bergan hisobotlari bo'yicha men bugunoq podkastdan keyin yana surishtiraman nima bo'ldi shu muammoning oxiri. Shu yaxshi alternativ yechimlar baribir topiladi demoqchiman-da o'zaro. Marhamat, mikrofon yoqib beramiz. Menimcha bitta savol qabul qilsak, o'zi 18:00 da yakunlashimiz kerak edi. Qarshi bo'lmasanglar, Farhod aka, Anvar aka, mikrofon orqali yana bitta savol qabul qilsak. Xo'p. Marhamat, Dilmurod. Mirsaid Muxtorov, marhamat. Assalomu alaykum.
Eshitilyaptimi? Eshitilyapti, marhamat. Ismim Mirsaid Muxtorov. Hozirgi paytda yengil atletika bilan shug'ullanaman. Savolim shundaki, o'zi mana yaqinda hammamiz xabarimiz bor, qishki maxsus olimpiada o'yinlari bo'lib o'tdi. Birinchi savolim, bularni ichida g'olib bo'lganlar qanday taqdirlandi? Ikkinchi savolim, aqlan nogironligi bo'lgan shaxslar o'rtasida sportlar bo'yicha adaptiv sport assotsiatsiyasi tomonidan qanaqadir bir O'zbekiston maxsus olimpiada tashkilotiga O'zbekiston chempionatlarini o'tkazishga qanaqadir yordam beriladimi? Chunki mana bilamiz, O'zbekiston Paralimpiya qo'mitasi bu davlat tashkilotida, lekin maxsus olimpiada davlat organi emas, ya'ni davlat tashkiloti emas va ularda bunaqa Paralimpiya qo'mitasiga darajasidagi mablag' yo'q va hech bir eshitganman. Bularda yilda 1-2-3 marta qaysidir sport turi bo'yicha musobaqalar bo'lib o'tganligini, ya'ni kam bo'lishini, O'zbekiston chempionatlarini bu bo'yicha bir qanaqadir yechimlar ko'rilyaptimi? Balki maxsus olimpiada bilan hamkorlikda qanday qilib biz aqlan nogironligi bo'lgan bolalarni ko'proq shunaqa O'zbekiston chempionatlari orqali jalb qilishimiz mumkindir balki, chunki ular eng ko'p uyda o'tiradigan nogironlik toifasiga kiradilarda. Shuni so'ramoqchi edim. Rahmat Mirsaid, kattakon. Marhamat. Ulug'bek aka, yana bir og'iz o'zim to'xtalib o'taman. Haqiqatdan ham bu akamiz Mirsaid aytgandek, mart oyini boshida Italiyaning Turin shahrida maxsus olimpiya o'yinlari bo'ldi. Mazkur O'zbekiston terma jamoasi ham alohida o'z ishtirokini yakunladi va g'oliblikka erishgan sportchilarimiz ham orasida bo'ldi. Shaxsan o'zim aeroportga chiqib bularni kutib olishda o'zimiz ishtirok etdik bevosita. Mana endi hozir bularni taqdirlash masalasi vazirlik darajasida barcha ro'yxatlar shakllantirib, ya'ni qo'lga kiritilgan medallarni aniq ko'rsatilgan holda sport vazirligiga biz taqdim etganmiz. Sport vazirligi hozir oldimizda yana bir boshqa musobaqalar bor, ya'ni bizaniki emas, olimpiya yo'nalishi bilan bog'liq. Shu musobaqalar bilan birgalikda hukumat darajasiga chiqib, barchasini mana shu yilli 6 oy, ya'ni yarim yilligi yakunida Olimpiya va Paralimpiya shon-shuhrat muzeyida tantanali ravishda taqdirlash marosimi o'tkaziladi. Xuddi shunday bu yil joriy yilda bu taqdirlash marosimlari faqatgina shu qarorda ko'rsatilgani kabi mana bu yil joriy yildan boshlab boshlandi. O'tgan yillari bunaqa taqdirlash bo'lmagan. Maxsus olimpiya Turinda qatnashgan sportchilarimiz barchasi taqdirlanadi, g'oliblari. Shu bilan birgalikda shu oktyabr-noyabr oylarida Yaponiyada, ya'ni Tokio shahrida surda olimpiya o'yinlarimiz bor. Bu ham bir qarorda o'zini aksini topgan nufuzli musobaqa hisoblanadi va bu musobaqamiz ham juda bir katta natija kutyapmiz. Bu yil tayyorgarlikni boshlagan Karlar sport federatsiyasi tomonidan va mazkur oldindan beriladigan savolga bir javob tariqasida berib ketaman. Albatta, qarorda aksida ko'rsatilgan har qanday nufuzli musobaqa taqdirlanadi va bu taqdirlash shu musobaqadan kelishiboq emas, bu o'zini o'zi nima deydi, hukumatning rejasi bor. Har 6 oyda bir, mana o'tgan yili misol oladigan bo'lsak, para yengil atletikachilarimiz may oyida qo'lga kiritgan jahon chempionatidagi yutuqlarini dekabr oyida, ya'ni yilli yakunida taqdirlanishdi. Shuni ham inobatga olishimiz kerak. Albatta, o'sha o'zim yana tajribamdan kelib chiqib aytaman. Xalqaro musobaqalarda o'sha moliyaviy javobgar bo'lib o'zim ishtirok etganman ayrimlarida. O'tda o'sha hisobot jarayonlari baribir o'zbekistonlik soliq to'lovchilarni mablag'laridan shakllangan byudjetdan mablag' ajratilish uchun o'ziga yarasha baribir jarayonlari bor. Men to'g'risini aytsam, endi rasmiy odamlarni bir tomonini olish uchun emas, lekin baribir u ham javobgarlik, o'sha hisobot jarayonlari hammasi o'tgandan keyin baribir taqdirlanish holatlari ko'p bo'lgan. Endi global o'sha dunyo miqyosida bo'layotgan, misol uchun o'sha Paralimpiya o'yinlariga o'xshagan misol uchun jihatlar, albatta u yillar davomida shakllanib kelgan mexanizm. Mana bu adaptiv sport turlari bo'yicha bo'layotgan jarayonlar albatta yaqin vaqtlardan beri tashabbus ko'rsatilyapti. O'ylaymanki, bu ham o'zini mexanizmlari takomillashib, albatta hamma tomonidan minnatdor bo'ladi. Ikkinchi savolimga ham javob berib yuborsanglar. Muhimroq qismi edi. Qaysi eslatib yuborsangiz?
deylik, hozirgi paytda aqlan nogironligi bo'lgan Ha, shaxslarni bo'ldi, tushundim. O'zbekiston o'sha chempionatlari reyestrga o'tkazilishi Ja. rejalashtirilganmi? Bu o'tgan Paralim yillari bu sportlarga o'xshab. aynan aqli zaif, aqli rivojlanishda kechikish bo'lganlarga o'tgan darajada unaqa respublika miqyosida tadbirlar tashkil etilmagan. Mana biz may oyidan boshlaymiz. Aynan shu kabi kasallik nuqsonlari bo'lgan fuqarolarimiz o'rtasida juda katta tadbirlarimiz bor. Bu bo'yicha kalendar rejalarimiz ham shakllantirilgan va biz shu oldimizda mana aprel oyining so'ngida, may oyining boshida aynan shu aql bilan bog'liq kasallik nuqsonlariga bo'lgan shaxslarimiz o'rtasida juda katta bir sport festivallarimiz bor va respublika har bitta sport turi bo'yicha chempionatlarimiz ham bor. Bu dekabr oyiga qadar davom etadi va bu bo'yicha biz ijtimoiy tarmoqlar va o'zimizni shu saytlarimizda, kalendar rejalarimizda, to'g'ri ayrim holatlarda masalan may oyidagi ma'lum bir sabablarga ko'ra iyun oyiga ko'chirishi mumkin, lekin kalendar rejada o'zini aksini topgan aynan aqli zaif, ya'ni aqli kechikishda nuqsoni bo'lgan fuqarolarimizga bu yil alohida e'tibor qaratamiz. Biz hozir mana 5 tashabbusni surdik, lekin erta oladigan bo'lsak, aynan aql bilan bog'liq bo'lgan kasalligi bo'lgan shaxslarimiz 7,5 ming nafari tashkil qiladi. Shuning uchun mana bu bizning birinchi e'tiborimiz deb o'ylayman va asosiy respublika chempionatlariga e'tibor. Endi chempionatni tashkil qilishdan oldin kamida 8 ta hududda aynan shu sport turi rivojlangan bo'lishi kerak-da. Biz oldin hozir mutaxassislarni tayyorlayapmiz, joylarga yuboryapmiz, ular seleksiya ishlarini amalga oshirib, guruhlarni shakllantiryapti. Qachonki 8 tadan kam bo'lmagan hududda aynan aqli zaiflar o'rtasida futbol, karate yoki boshqa sport turlari joriy qilingan bo'lsa, biz respublika chempionatini tashkil eta olamiz. Rahmat kattakon. Musaid savol uchun. Ulug'bek, men uzr so'rayman. Menimcha chatda eshitishda va gapirishda nogironligi bor inson ham qo'lini ko'targan. Ular menga hozir shaxsan o'zimga SMS yozib yubordilar. Iltimos, men ham savol bering. Ularga imkoniyat bormi savolga berishga? Mayli, bitta savol qabul qilaylik. Marhamat. Ismlarini nima aytib olmaysizmi? Hozir aytaman. Ryabtseva Nigina. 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 Hal savollarini aniq qilsangiz, o'qib bersangiz, yozib qolinadi. Bemalol savollarga keyin javob ola olinglar. Nigina. Gulbahor Botirova bor, sabr, ofiyat ber Robbim. Munisa Karimjonova, Selena Isobek 9, Bobur. Men iltimos qilgan bo'lardim. O'sha Selena, marhamat. Yo'qdi ularga. Qolganlardan iltimos qilgan bo'lardim, shu savollarni chatda o'sha izohlarda yozma ravishda qoldiringlar, iltimos. Mana qo'shildilar. Bular imo-ishora tilda hozir savol bermoqchilar. Lekin uzilishlar bo'lyapti. Yo, manimcha boshqatdan ulash kerak bo'ladi, Dilmurod. Bo'lmasa Gulnora opa vaqtni tejash maqsadida mana shu savolni olsangiz, biz agar qarshi bo'lishmasa Anvar aka va Farhod akalar tegishliligi yuzasidan javob olardik. Marhamat. Qotib qoldi baribirga ham. Men yana bir bor iltimos qilgan bo'lardim. Shu Bobur, Isobek, Gulbahor Botirova, boshqa o'sha qo'l ko'targan tinglovchilarimizdan savollarni izohlarda qoldirsanglar, yozma ravishda sizlarga javob berishga harakat qilamiz. Rahmat. Rahmat kattakon. Demak, har bir narsani boshlanishi bo'lganda baribir yakuni ham bo'ladi. Iltimos qilardim mikrofonlarni o'chirsanglar. Ulug'bek yana ulandilar. Mana hozir savol bermoqchiman ko'ratilar. Sportda xil yo'nalish bor va turda sport bilan yana boshqa nogironligi bor shaxslar bilan yaxshi eshitmayapmiz. bo'ladimi? Mikrofonlarni o'chirdilar bo'ladi. Savollarni boshqatdan aytsangiz iltimos. Xos. Men so'ramoqchiman, masalan, surdolimpiyachilar qanaqa mashg'ulotlarga yo'llanma bor va boshqa toifadagi nogironligi bor shaxslar bilan
biz birgalikda musobaqalar o'tsak bo'ladimi? yoki umuman nogironligi yo'q shaxslar bilan ham musobaqalar o'tkazsak bo'ladimi deb eshitishda va gapirishda nogironligi bor shaxs Nigina Ryabtsova savol berdilar. Manimcha juda ham unikal savol. O'sha cross nogironlik yondashuvida o'sha nogironlik toifalari aralashib bo'lgan holatda musobaqalar bo'lishi mumkinmi yokida nogironligi bo'lmagan insonlar bilan ham biz bellashishimiz mumkinmi degan o'ta motivatsiyaga boy savol berildi. Marhamat, kim javob bera oladi? Manimcha Anvar aka. Albatta bizning asosiy maqsadimiz bugungi kunda mana Farhod aka ham aytdilar, inklyuziv jamiyatni barpo etish bemalol har qanday faqat manzillarni aniq etsa, chunki bularni o'zi aslida joylarda shu sport ta'lim muassasalarida yon atrofdagi hududdagi istiqomat qiluvchi nogironligi bo'lgan shaxslarni kasallik nuqsonlari asosida tashkil etiladi-da. Raz bular yashaydigan masalan Chirchiq shahar ma'lum bir mahallada sport yoki Chirchiq shahrida joylashgan sport maktabida ehtiyoj bormi? Shu nuqsondagi kasallik nuqsoniga ega bo'lgan sportga qiziquvchi fuqarolarimiz bormi? Demak, u yerda biz albatta shu tegishli bo'lgan sport turini tashkil etishimiz kerak. Bugun ayni vaqtda bo'lmasligi mumkin. Masalan, nafaqat surda olimpiya yoki boshqa kasallik nuqsonlariga ega bo'lgan shaxslarimiz joylashgan hududlarda o'zlari xohlaydigan sport turlari bo'lmasligi mumkin. Lekin biz hozir shunaqa tizim joriy etganmizki, pastdagi holatdan, ehtiyojdan, talabdan kelib chiqib biz trenerlar malakasini oshirishni yo'lga qo'yganmiz. Agar biz taekvondo trenerini o'qitib qo'ysakda, lekin joyda taekvondoga bo'lgan qiziquvchi bo'lmasa, biz nega o'qitdik degan savol tug'iladi. Shuning uchun joydagi pastdagi talablardan kelib chiqib biz 1 oylik muddatda tezkorlik bilan shu malaka oshirish o'quv kurslarini joriy etganmiz. Rahmat kattakon va aralash holatdagi musobaqa. Aralash holatdagi endi bizani eng rivojlangan ommabop hozir shu bo'yicha mana hamkasblarimiz ishlayapti. Unify degan sport o'yinlarimiz bor, ya'ni qo'noq estafeta. 5 ta sog'lom odam, 5 ta nogiron odam. Shu musobaqani biz mana ilgari yoshligimizda har yakshanba qo'noq startlar bo'lardi, intiqlik bilan kutardik. Hozir shu Unify'ni joriy qilmoqchimiz biz. Haftada bir, avvaliga 1 oyda 1 marta va keyinchalik haftada 1 marta shu narsani joriy qilib, kelajakda bu narsani bir turnir sifatida kashf qilmoqchimiz. Aynan shu Unify'ni. Ya'ni 5 ta sog'lom, 5 ta kasal odam bir jamoa hisoblanadi va o'zaro 2 ta jamoa raqobatlashadi. Bo'ladi, kelajakda bo'ladi bu narsa. Yaqin kunlarda guvohi bo'lasiz. Rahmat kattakon. Podkastimiz yakunida bitta taklif, endi taklifmi, tavsiyami berib o'tmoqchi edim. Mana izohlarda ham keldi. O'zimga ham juda ham ko'plab odamlar bog'landi mana shu podkastning e'loni chiqqanda. Misol uchun mana shu adaptiv sport turlari assotsiatsiyasi tarkibini aytib o'tdingiz. O'sha bir nechta nodavlat tashkilotlar, ya'ni federatsiyalar birlashdi degan fikrni aytib o'tdingiz. Ko'pchilik mana shu biz faollarning taklifimiz shunaqaki, har bitta sport turi bo'yicha adaptiv sport bo'ladimi, u paralimpiya tizimiga kirgan sport turi bo'ladimi, o'sha o'zini mustaqil federatsiyalari bo'lsa, ya'ni misol uchun men to'g'risini aytaman, mana ko'z ojizlar sport federatsiyasi bor. Ayrim sport turlari bo'yicha faol ular, mana shashka, shaxmat tashkillashtirishadi, lekin o'zi mana bir 2 yil oldin o'sha murojaat bilan chiqqanda velosport, masalan, total ko'z ojizlar uchun velosport bor, paralimpiya o'yinlariga ham kiritilgan. Shu bo'yicha bir shug'ullansak, boshqa bir musobaqalar bo'lsa, mana o'zimda ham velosipedim bor, shuni bir shug'ullanmoqchiman degandim, lekin murojaatlarim misol uchun oxirigacha yetib bormadi va bilmayman, qatlardadir o'sha para velosport haqida mana yengilliklar chiqyapti, jismoniy nogironligi bor insonlarni velosport bilan shug'ullanayotgani haqida motivatsion roliklarni ham ko'rdik, hatto o'sha Kunuzda, boshqa axborot resurslarida, lekin o'sha tandem velosipedlari bee'tibor qolib ketdi. Bunaqa sport turlari bir qancha. Balki bir kengashib o'sha tashabbus guruhlari ham
juda ham ko'pda har xil sport turlari bo'yicha. Balki o'sha federatsiyalarni, mustaqil federatsiyalarni ko'paytirib, mana shu assotsiatsiyani tarkibida va har bitta sportni shu o'zini tashabbus guruhlariga rivojlantirishi bir topshirilsa, menimcha ancha bu effekti ham baland bo'ladi. Boya podkastdan oldin Farhod aka bilan ham shu showdown sport turi haqida gaplashdik. O'sha yerda ham mana shunga ehtiyoj borligi sezilyapti. Chunki mana qo'shni mamlakatlarda, boshqalarda rivojlangan, lekin bizda endi mana rivojlanishni boshlayapti. Balki mana shu federatsiyalarni tashkil qilish orqali buni yengillashtirish mumkindir. Keyin yana oxirida bitta sizlarni izohinglarni, qisqa javobinglarni so'ramoqchi edim. Va shu nogironlik bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilinishida vujudga kelgan muammoli holatlar yuzasidan qayerga, kimga yokida qaysi qisqa raqamlar orqali murojaat qilish mumkin, yokida o'sha inson markaziga masalan borish shartmi, yokida qandaydir bir platforma bormi, yokida 1146, 1140 shunga o'xshagan qisqa raqamlar orqali murojaat qoldirsa bo'ladimi? Farhod aka, ancha bevosita sizdan javob. Marhamat. Farhod aka, men aytay, siz yakunlab berasiz, shu bilan ruxsat bersangiz. Ulug'bek aka, to'g'ri, bugungi kunda avvalambor bugungi muloqotda o'zi ham bu o'rtadagi hamkorlikni birinchi qadami deb o'ylayman. Biz joylarda ochiq, shaffof, bemalol uchrashamiz har qanday bu murojaatlar bilan va bu o'rinda qisqa qilib aytmoqchiman. Men o'zim shaxsan boshida ishqibozchilik sifatida bir faoliyatimizni targ'ibot qilish maqsadida o'zim bilan bog'liq masalalarni Sabachka Anvar Mursakulov nomli bir kanal tashkil qilganman o'zim va keyinchalik bu sohaga o'tganimdan keyin bu kanal juda ham bugungi kunda muhim va yangiliklarni va savol-javobni muloqotni o'rnatish maqsadida nima deydi, asqotyapti va shu o'rinda shuni bir reklama qilmoqchiman. Agar kimda kim mana shu reklama deydi, insonlar anaqa bo'lib ketdi. Sabachka Anvar Mursakulovga terib har qanaqa savoli bo'lsa, biz to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqib, mana shu kunga qadar Telegram orqali aloqaga chiqsa, Telegram orqali men bu kanalni topdim, e'lon berib qo'yaman keyin podkastdan keyin. Rahmat katta. Marhamat Farhod aka. Ulug'bek aka, Dilnur aka, Dilnur opa, hammaga katta rahmat. Juda xursand bo'ldim. Yana bir marta ishtirokchilarimizga ham ishtirok uchun, shuncha vaqtini ajratgani uchun, savollar uchun. Bundan tashqari yana bir muhim alohida e'tibor qiladigan jihatimiz, hozir bu yerda men ko'rib o'tiribman, mana Qashqadaryo agentligining boshqarma boshlig'i Jamshid akam o'tiribdilar, yana ko'plab boshqarma boshliqlarimiz o'tiribdilar. Bu shuni anglatadiki, agentligimiz va rahbariyatimiz nogiron bo'lgan shaxslar sportiga juda ham ishtiyoqi baland. Men oldinlari ham Dilmurod akaga ham, Ulug'bek akaga ham aytganman, davlatni o'zi qaysidir bir sohani rivojlantirish uchun to'laqonli kuchi yeta oladi deb hisoblamayman. Sababi men o'zim 7-8 yil nodavlat tashkilotlari bilan ishlab, ularning sohasiga kirgan bo'lsam, bu bizni juda katta yordamchimiz, ko'makchimiz. Buni men o'ylayman, har bir davlat xizmatchisi his qilib anglashi kerak. Dushman sifatida emas, boshqa sifatida emas, do'st sifatida, ko'mak sifatida ko'rish kerak. Men chorlab qolgan bo'lardim Ulug'bek aka, sizni, mana Dilmurod aka, men ko'z ojizlar jamiyati bilan hammanglar bilasizlar, juda yaqin ishlayman. Karlar jamiyati bilan juda ham aloqamiz yaxshi. Menga faol yoshlar, faol nodavlat tashkilotlariga juda ehtiyojimiz baland. Biz davlat ijtimoiy buyurtmasi berishga ham tayyormiz. Hozir nogiron bo'lgan shaxslarning sporti bu yangi bosqich, yangi daraja, juda keng ko'lamli ishni bizdan talab qilyapti. Bizning hisob-kitobimiz bo'yicha endi birlamchi TEK bazamizdagi ma'lumotlar bo'yicha 500 mingga yaqin nogironligi bo'lgan shaxs sport bilan shug'ullanishi mumkin. Biz buni bazasini yaratishimiz kerak, trenerlarni tayyorlashimiz kerak. Bu yo'nalishda bizda metodika masalasi turibdi. Uni keyin demak o'rgatish, uslub, chet ellikni o'zimizga moslashtirish, shunday ekan bizga kuchli mutaxassislar kerak. Shuning uchun men hammani chorlab qolardim hamkorlikda ishlashga. Men hech qanaqasiga ayta olmayman, nogiron bo'lgan shaxslarni sportga jalb qilish bo'yicha nimadir ish biz yetarlicha qila oldik deb.
hali biz o'zimiz oldimizga turgan maqsad va bizni xalqimiz bizdan kutadiganini 10% ham qila oldik deb o'ylamayman. Shuning uchun men hammadan iltimos qilardim, hamkorlikka chaqirib. Chunki hududda bizga jamoatchilik nazorati kerak, ishimiz ketyaptimi yo'qmi biz bilmaymiz. Undan tashqari bizga hozir ilmli odamlar, tajribali odamlar, sport egalari kerak. Mana boshida Ulug'bek akam aytib o'tganlaridek, mana shavdon bo'yicha qozoqdan olib kelmoqchi edik. Mana Ulug'bek akam tajribasidan foydalanamiz, qozoqdan foydalanamiz. Xuddi shunday bu borada juda katta ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Bu borada biz ochiqmiz. O'zingizlar bilasizlar, har qanaqa hamkorlikka, ijobiy, yaxshi hamkorlikka tayyormiz va shunga chorlab qolamiz. Barchaga katta rahmat. Rahmat kattakon. Demak, bugungi podkastimiz o'z nihoyasiga yetdi va o'ylaymanki, ancha-muncha masalalarni muhokama qila oldik, lekin muhokama qila olmagan masalalarimiz ham qoldi deb o'ylayman va bir shunaqa yana tashabbus sifatida qabul qilasizlarmi? Balkida mana 5 tashabbus paralimpiadasi bo'lib o'tyapti. Aprel oyining oxirigacha o'sha birinchi bosqich yakunlanishi kerak ekan. Balki qandaydir bir har chorakda bir marta mana shu sport sohasi bilan bog'liq bo'lgan podkastlarimizni o'tkazib tursak, chunki mana anchagina fikrlar chiqdim, ayniqsa menga juda ham yoqdi savol o'sha sport psixologiyasi haqidagi savol. Misol uchun shunga o'xshagan bizni xayolimizga balki yodimizga tushmagan mana shunaqa jihatlarni mana shu o'zaro uchrashuvlar jarayonida birgaligida ochsak, Farhod aka, o'ylaymanki sizga yoqadi bu taklifimiz va tez sport mavzusiga bag'ishlangan bir podkastlarimiz o'tkazsak. Sababi o'zi o'sha paralimpiya o'yinlarini ham vujudga kelishini o'sha sabablardan bittasi nogironligi bo'lgan shaxslarning ijtimoiylashuviga yordam berish. Ya'ni misol uchun shu ikkinchi jahon urushidan keyin nogironlikni orttirgan insonlarni ijtimoiy hayotga keng qo'shish uchun ko'p hollarda o'sha 60-yillarda ayniqsa juda ham qattiq rivojlandi bu paralimpiya o'yinlariga yo'nalish olish, ya'ni nogironligi bo'lgan sportchilarni va bevosita o'zini yaxshi natijasini ko'rsatgan. Va o'ylaymanki, misol uchun shu O'zbekistondagi islohotlarni ham yaxshi joyiga, nuqtasiga yetib borish uchun biz birgalikda o'sha targ'ibot ishi endi qo'limizdan keladigan hozirgi vaqtda podkastlarimiz orqali shu odamlarni xabardorligini oshirsak, keyin odamlar o'zlari ham joylarda, uzoq chekka hududlarda o'zlari huquqlarini bilib, talab qilib, balkida o'sha taklif kiritib, faol bo'lib, mana shu sohani rivojiga o'z hissalarini qo'shishadi. Demak, podkastimiz yakunlanyapti. Bizni imo-ishora tiliga tarjimonimiz Gulnora Mahkamovaga alohida minnatdorchilik bildiramiz va bizga assistentlik qilgan Dilmurod Yusupovga ham alohida minnatdorchilik. Keyingi podkastlarimizda g'oyibona uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Farhod aka, Anvar aka, sizlarga ham kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.